Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, obunachilar. Mana akalar, yeb turgan variantidan bitta g'o'ra inshaalloh. Xo'p, mana shu shvetimiz bor. 16,5 million so'mdan boshlanadi inshaalloh. 8 million so'mgacha bor mana shvetlar, mana gibrid variantlar bor, shvet. Mana kichkintoyimiz bor, targ'il, qora, shvet, ola, mana shvet, mana bunaqa to'qol variantlarda, manaqa gibrid variantlardan bor mana. Mana 100% sementalli urug'i qo'yilgan gibrididan bor mana. Mana. Buqalar kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi buqa bitta qo'ra qo'shirgan bahoda turgan buzoqlar, Xudo xohlasa yangi yildan keyin inshaalloh sotib olib qo'yamiz. Nomerlari 94 493 87 87. Namangan viloyati Katta Qurama. To'raqo'rg'on Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'ida. Mana shvetlarimiz mana. Endi molxonamiz jinday haligiroq, qorong'iroq, qanday chiqadi, qanday yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar gibrid variantlari. Mana. 19 bosh buzog'imiz bor inshaalloh.